Salom do'stlar. Mana bu korobka nima deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu Samsung Galaxy Tab A plansheti. Bu eng kattasi, ya'ni 10 dyuymli planshet. Buni hozir unboxing qilib ko'rib chiqamiz ichini. Do'stlar, hozir mana Samsung Galaxy Tab A ni unboxing qilamiz. Birinchi orqadagi funksiyalarni o'qib chiqsak mana. Hop, 32 GB LCD, ya'ni SIM karta tiqsa bo'ladi degani. Hop, ekrani mana 10 dyum, 10.1 dyum, 255 mm, ya'ni mana mana shu yergacha 25 cm. Bilasam, bir qarichdan sal kattaroq deganda. Hop. Bu WUXGATFT ekan. Protsessori 8 yaderniy 64 bit, juda zo'r protsessor bilan ta'minlangan. Pamyat 2 GB operatsiyonnisi, ichidagi внутренний 32 GB li. Akkumulyatorni e'tibor beradigan joyi 6150 mAh li akkumulyator. Hozirgi oddiy telefonlarda, misol mana iPhone'larda 3000 mAh bo'ladi. Bu 2 barobar ko'p, 6100. Hop. Audiosi, ovoz eshitilishi, звуковая sistema Dolby Atmos. Kamerasi, aslamdagi kamerasi 8 megapiksel, oldidagi kamerasi 5 megapiksel mana. Yana bitta funksiyasi bor, kids qilsa bo'ladi, ya'ni bolalarga mo'ljallab qilsa bo'ladi. Kelinglar, buni hozir ochib ko'ramiz. Mana endi korobkasini ochamiz. Samsung degan yozuvlari bilan mana planshetning o'zi. Bizning oldingi uslublarimizga ko'ra birinchi planshet emas, ichidagi narsalarni ko'ramiz. Planshetni chetraga olib qo'yamiz. Ichidagi birinchi narsalarni ko'ramiz. Bu yerda zaryadka adapteri, USB simi bor, Type-C sim. Hop. Endi Samsung deb yozilgan nima deyishingiz mumkin. Buni hozir ko'ramiz. Mana bu yoqda ochilar ekan. Buni hozir mana ichida ochamiz. Bu dokumentlari, balobatlar narsalari bor ichida. Buni Samsung yozilgan dokumentlari bilan ham kerak emas. Hop, ichida boshqa hech narsa yo'q. Keyin bu aytganimdek SIM kartani ochadigan liniyasi. Bu yerda unaqa qiziq narsasi yo'q, bo'ldi. Mana buni ichida hech narsa yo'q. Buni qo'yib qo'yamiz joyiga va nihoyat Samsung planshetini ochamiz. Mana Samsung Tab. Chiroyliligini qaranglar. Mana orqasida bitta kamerasi bor, lekin buni eng qiziq jihati bu yoqda hech qaysida fonarik yo'q bo'lar ekan. Ko'p planshetlarda fonarik yo'q bo'lar ekan. Bu unaqa ko'p video rasmlar olishga mo'ljallanmagan uchun fonariki yo'q bo'lar ekan. Mana oldidagi kamerasi. Kelinglar endi yoqib ko'ramiz. Boshida tanishib chiqsak, mana baland-past qiladigan joyi, yoqib o'chiradigan joyi, bu yoqda hech narsa yo'q. Tepada mini jack bor. Zaryad anaqa naushnik tiqishga. Keyin yana bitta gromkostini qiladigan joy bor. Pastda ikkita kolonkasi bor. Kelinglar endi buni mamatiga mana bu SIM karta tiqadigan joyini ham ochib ko'ramiz. Mana mashina ichidigini olamiz. Keyin ochib ko'ramiz. Do'stlar, mana ochib ko'ramiz.
Mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, bittasi sim kartaga, bittasi flashga tiqishga. Joyiga tiqib qo'yamiz. Buni ham qo'yib qo'yamiz. Endi hamma kutayotgan payt buni yoqamiz. Samsung Galaxy Tab A. Powered by Android yozilgan. Biz oldindan nastroyga qo'ygan. Qilish qilib. Buni yaxshi tarafi pavoroti bor o'zini, avtopavorot. Bu yoqqa ham qilib ishlatsa bo'ladi. Shu jihat menga yoqdi. Keyin kamerasini birinchi bo'lib ko'ramiz. Meni odatimga ko'ra. Kamera mana. Mana oldi kamerasi 5 megapikselgan kamerasi yaxshi olyapti va orqa kamerasi. Mana o'zimizning davomimiz va mana davomimiz. Menimcha bunda yaxshiroq chiqyapti videolar. Rasmlar ham. Hop, video zapisi bor. Mana buni ham razresheniyasi 1080 ga 1920 ga 1080 razresheniyada videoga oladi. Stabilizatsiyasi bor. 2x 1x. Video olayotganda 1x bo'lar ekan, lekin rasmga olayotgan paytda mana rasmga olayotgan paytda bunda ham 1x ekan. 0.6x li funksiyasi yo'q ekan. Bu yerda Pro mana panorama. Keyin еще. Keyin bunda chiqib ketish iPhone'ga o'xshab qilib qo'ygan. Mana bunda chiqib ketasizlar. Programma kirgan programmalarni ko'rish uchun bunday qilib turib, mana bunday qo'yasizlar. Bunday ishlatsa ham bo'ladi, hali aytganimdek. Mana yaxshi ishlaydi. Mana. Keyin menga eng yoqgan tarafi bundoq paytda tushirsanglar bitta bunda tushadi, to'g'rimi? Mana to'g'rimda tushadi. Agar bu yoqqa qilib turib mana tushirsanglar bu yoqdan tushadi. Xohlasanglar bu yoqdan tushirsanglar ham bo'ladi, o'rtadan tushirsanglar ham bo'ladi. Shu funksiyasi ham yoqdi. Keling, nastroykaga kirib ko'ramiz. Mana hamma Samsunglardagi nastroykasi oddiy. Versiya Android 10. Kichkinaligini qaranglar. Android kichkinada yozilgan. Chiqib ketish mana. Chetga qilasizlar. Buni chetga qilasizlar. Yana bitta chetga qilasizlar. Mana. Display. Mana. Qoraga o'tkazsanglar ham bo'ladi. Oq qilsanglar ham bo'ladi. Yarkisi. Mana eng pasti va eng baland. Вот режим на улице degan funksiyasi bor ekan. Увеличение яркости экрана для более удобной работы с устройством на улице. После 15 минут воздействия режим на улице будет выключен. Ya'ni ko'chada ketayotgan paytingizda ishlatmoqchi bo'lsanglar, bu juda qorong'i ko'chaga mana shu yarkost. Bundan ham balandroq degan funksiyasi bor ekan. Mana shuni yoqsak, bundan ham balandroq bo'ladi. Timeout ekrani 1 minut. Shuni 2 minut qilib qo'yganimiz yaxshi. Mana главный ekran. Чувствительность ekranning zastavkalari bor ekan. Ekran blokirovkasini ko'ramiz. Bu yerda mana qaranglar. Провести по экрану рисунок, pin-kod, parol. 3 ta funksiyasi bor. Bunda отпечатка ham yo'q, Face ID ham yo'q ekan. Mana stil часов, soatni o'zingizlar tanlasanglar bo'ladi. Mana har xil.
mana stilchi so'v tanlasanglar bo'ladi. Misol uchun mana bunaqa qilib qo'ysa bo'ladi. Bunaqa, bunaqa, bunaqa. Mana o'ziniki mana shu tsvetlari ham bor ekan. Tanlasak bo'ladi. Misol uchun qora yoqadi sizlarga, qora qilib qo'ysak bo'ladi soatni. Qizil yoqsa qizil qilasizlar. Mana menimcha eng yaxshisi o'zi oq. Oqda turavergani yaxshi. Bu yerdan ham chiqib ketamiz. Bu yerda ko'rdinglar, blokirovka o'zi mana 4 ta. Bizda hozir mana shunisi turibdi. Mana aboylari o'zini agar qiziqayotgan bo'lsanglar, o'zini mana ikkita ekran blokirovka, keyin главный ekran. O'zini aboyi nechta ekan? 6 ta aboyi bor ekan. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, shu 6 ta aboyi. Ishlashi lekin menga yoqdi. Juda ishlashi yaxshi ekan. Mana bunaqasiga ham ishlatib ko'ramiz. Keyin faqat bundoq ishlatish emas, orqa machasiga o'girib turib ham bundoq ishlatish mumkin. Bundoq qilish ham mumkin ekan. Shunisi ham yoqdi menga. Mana hamma smartfon, planshetlar bo'lgandek, bu yerda ham YouTube bor. Mana Wi-Fi yoqib turib. Albatta birinchi bo'lib texnolayk deb yozamiz. Mana birinchida texnolayk kanalimiz 151 ta подписчик. Mana bu yerda ancha yaxshi ko'rilar ekan videolarimiz. Bitta любой videoga kirib ko'rsak bo'ladi. Misol uchun mana shu videoga kiramiz. Samsungga. Eng yaxshi kачествoni tanlaymiz. 1080. Mana shu kачествoni. Mana eng yaxshi kачествоda ko'ramiz. Hozir 1080 ga balandroq qilamiz. Assalomu alaykum, dastlabki xizmatda sizga mana shuni bermoqchi edik. Shunaqa qilib juda zo'r ko'rsatar ekan. Mana chiqib ketamiz videodan. Mana kачествоsi yaxshi. Mana техноlayk 151 ta подписчик, подписаться qilingan va qo'ng'iroqcha bosilgan. Sizlarda ham shunaqa degan umiddaman. Mana chiqib ketmoqchi bo'lsanglar, chiqamiz. Kamerada bitta rasm olib ko'ramiz. Shu olingan rasm endi ko'ramiz. Mana. Mana. Juda yaqin qilib ko'rsak bo'ladi. Mana shunaqa Samsung Galaxy Tab A sizlarga ham tavsiya etaman. Juda yaxshi planshet ekan. Do'stlar, mana Samsung Galaxy Tab A telefonida, planshetida, ya'ni ko'rib chiqdik. Hamma funksiyalarini sizlarga yoqdi degan umiddaman. Buni O'zbekistonning narxi hozircha $250 dan $300 gacha ekan. Yana bilmadim, shunaqa narxga ko'rdimmi? Buni agar xohlasanglar kichkinaroq varianti bor ekan. Mana bu 10 zoom, hali aytganimga mana. Bu yoqdan bu yoqgacha 25 cm bo'ladi. Mana qarichimdan kattaroq. Buni kichkinaroq varianti bu 8 zoomli, ya'ni bundoqroq bo'ladi menimcha. Mana shunday
O'shanisi 150-200 dollarga sotilayotgan ekan. Mana shunaqa. Mana shu korobka Samsung Galaxy Tab A. Endi esa kamera va video test. Qani, ketdik. Do'stlar, hozir mana Samsung Galaxy Tab A ni oldi kamerasiga videoga olaman. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana. Planshet. Olaman. Hozir orqa kamerasiga videoga olaman. Mana hozir videoga olgan joyim. Do'stlar, shunaqa qilib bugungi Samsung Galaxy Tab A plansheti haqida qilingan video tugadi. Video sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar.